Farzandlar o'stirgan niyatlari oq. Bir umr mehnatda qo'llari qadoq. 60 ga kirmasdan sochlari oppoq. Otangni sevmasang, kimni sevasan? Barcha bolasini bir dayin suygan. Saharda non yopgan, sochlari kuygan. Yeb turgan oshini senga ilingan. Onangni sevmasang, kimni sevasan? Qishda ishkomida uzum osilgan. Yozda kulchalari tandirsiz pishgan. Ey do'stim, ey do'stim, Allohning nazari tushgan. Vatanni sevmasang, kimni sevasan?